Farg'ona shaharida markazdan 39 sotixli mana shunaqa joy so'raganga jo'natishdan oldin buni quruvchi akalaringiz jo'natsalar ham yaxshi bo'ladi. 4 ta ofisi bor, 9 ta sklati bor ekan. Birinchi maktabning orqasida Farg'ona shaharida markazi mana stomatologiyani ko'chasi. Bu tomoni, mana bu tomonimiz Farg'ona dehqon bozori. Xullas, lokatsiya vobshe dahshat, sentralniy joyda. Lokatsiyamiz vobshe zo'r, dahshat, sentralniy joyda. Narxini 430 ming qo'yganmiz, egalar raqamini qo'yib qo'ydik. Telefon qilib bemalol savdo qilishlar mumkin. Hozirgi kunda savdo bo'lyapti. Bitta xususiy klinika, maktab yoki liboy biznes qilsangiz bo'ladi. Sababi juda ham chiroyli joy. Oldida 5 metrli mayta xot bor, mana ko'ryapsizlar, 5 metr. Endi 5 metr kirodi shu. Hozirgi kunda bitta xot shu xolos, kira olish 39 sotiga. Nari tomonda ham joylarimiz bor. Ochib olsalar ham bo'ladi. Aldi ham telefon qilsalar ham baraka qilib olamiz. Hozir mana tozalash ishlari bo'lyapti. Akaxon. Chekdingizmaligini yo endimi? To'g'ri. Telefon qilsalar ham baraka qilib olamiz. Sizlarga 430 mingga kelishadigan xonasi bor. Egalar raqami mana birinchi maktab mana. Mana Farg'onada, Farg'ona shahar birinchi maktab bir devor. Telefon qilinglar, egasi kutyapti, tez telefon qilib qo'ygansalar ham hozir olib qo'yishadi. Gaz suv svetdan muammo yo'q. Farg'ona shaharining markazidan dom quraman, kottej qurasizlar, bu narsa quraman degan, bu odamga jo'natib olsalar ham bo'ladi. Sog' bo'linglar.